Alaykum, qadrdonlar. Mana sizlar uchun, aynan sizning qizlaringiz, opa singillaringiz uchun Bestune T77 avtomashinasini qizil rangini ko'rsatib o'tyapman, do'stlar. Реальный bosib yuboradigan joyi. Aynan shu rangini xarid qilgan obunachilarim uchun chiroyli chegirmalar kutmoqda, do'stlar. Shoshilib qolamiz. Mashinamizni soni juda ham kam qolgan. Kimga ushbu toshlarimiz qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Bestune T77, do'stlar, 1.5 turbina, 169 ta ot kuchiga ega. Toyota Rush motor, Volkswagen коробка mexanizmlar bilan jihozlangan. Qizingiz, singlingiz o'qishga kirdimi? A, bitta olib bering endi, hoji aka, davringizda mazza qilib minib yursin. Kimga qiziq bo'lsa, ushbu toychog'imiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Opa singillarni hurmat qiladigan hoji akalarga, ayniqsa singillari o'qishga kirgan hoji akalarga yuborib qo'yamiz.